Qorin sohasida teri osti yumshoq to'qimalar Nozimani med ekspertiza xulosalari chiqqanidan so'ng bu yoqlarda nima gaplar bo'lyapti? Aziz kanalimizni hurmatli kuzatuvchilari, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, mana shu videoga maksimal layk bosing va obuna bo'lishni unutmang. Nozima haqida yangi-yangi ma'lumotlarni sizga yetkazib turamiz va befarq bo'lmang. Albatta, kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiring va videoni oxirigacha ko'ring va fikringizni izohda qoldiring. Bu yerda kim haq, kim nohaq, uni tana a'zolari kimga kerak bo'lganini bilib olasiz. Mana shu video ostida barchangizni kutaman. Va qorin sohasida teri osti yumshoq to'qimalar va mushaklarida alohida shikastlanishlar ko'rilmadi degan, ya'ni ko'krakni o'zini nazarda tutib aytyapti, lekin hozir bu narsaga ham to'xtalib o'tib ketamiz. Lekin degan joyi bor. Lekin chap ikkinchi va uchinchi qovurg'alarining old qismida sinish kuzatildi. Bir emas, bu yerda ikkita qovurg'a singanligini tan olib o'ziga aytishyapti. Chunki bu narsa albatta nimada chiqadi? Eksgumatsiyada qilinganda albatta bu narsa chiqadi. Chunki agarda bular bu narsani yozmaganida, bu yerda chunki xalqaro bo'lyapti. Bu Koreya uchun juda ham katta minus. O'zi aslida bularni chiqarayotgan narsasi ham minus. Lekin xavotir olmang, bu yerda qizingiz o'zini o'zi osdi degan narsa umuman yo'q. Xo'p, ikki qo'l va o'ng oyoqda ko'karishlar, ikki qo'l va o'ng oyoqda ko'p sonli mayda teri shilinishlari, tirnalgan yaralar, tirnalgan, ko'ryapsiz, eshityapsiz, tirnalgan yaralar va ishqalanishga o'xshash jarohatlar ko'rilgan. Bu jarohat